Amr ibn Sabit radıyallahu anhu, Usayrim. Usayrim degani baquvat degani. Uhud günü Müslüman bo'lganlar. Sa'd ibn Muaz radıyallahu anhu ning qabilalari hammasi Müslüman bo'ldi. Bitta shu Amr ibn Sabit qoldi xolos. Birdan kelib qoldi jang boshlanayotgan paytda. Nima kelyapti kim deyishdi-da. Sen nega kelding? Ey Usayrim deyishdi sahabalar. Shunda ba'zilar so'rashdiki, sen odamlardan qolmay deb keldingmi yoki musulmon islomga rag'bat qilib keldingmi deyishdi. Shunda u kishi aytdilarki, yo'q. Men islomga rag'bat bilan keldim. Alloh va rasuliga iymon keltirib keldim dedilar. Va mana shu sizlar ko'rib turgan jangda Alloh yo'lida o'lish uchun keldim dedi. Va jangga kirishda o'sha jangda u kishi Uhudda shahid bo'ldi. Rasul akram alayhisolatu vasallam aytdilarki, "Huwa min ahlil janna." U jannat ahlidan bo'ldi. Musulmon bo'lib yarim kun yashamadi. 2 rakat namoz o'qimadi. Islom o'zidan oldingi hamma gunohini kechirarmidi? Kechirardi. Musulmon bo'ldi, hamma gunoh kechirildi. Alloh yo'lida eng katta jon fidoligini qildi, shahid bo'ldi, ketdi. 2 rakat namoz o'qimasdan jannatiy bo'ldi. Bo'lish mumkin ekanmi? Mumkin. Ikkinchi bir hodisa bo'lgan. U ham Uhudda bo'lgan, qizig'i. Bir odam kelib jangda juda qattiq jang qilib qoldi. Sahobalar aytadilarki, Sahl ibn Sa'd radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilingan ekan, aytadilarki, bugun hech kim bunaqa jang qila olmayapti deyishdi. Rasul akram alayhissalom aytadilarki, u do'zax ahlidan u dedilar. Ke haligi odam yaralandi. Keyin yarasiga sahobalardan biri Rasul akram alayhissalomdan bu gapni eshitib, haligi odamning orqasidan tushdi. Kuzatdi. U odam juda jangda yaxshi olib bordi-yu, lekin ko'p yaralandi-da, keyin o'z joniga o'zi qasd qilib, yaraga chidamasdan o'zini o'zi o'ldirdi. Keyin kelib Rasul akram alayhissalotu vasallamga, "Ya Rasululloh, ish siz aytgandek bo'ldi-yo?" dedi. Nima bo'ldi? Haligi siz aytgan odam o'zini o'zi o'ldirdi, dedilar. Shunda Rasul akram alayhissalotu vasallam haligi hadisni aytganlar. Sizlardan bir odam jannat ahlining ishini qiladi, oxirida do'zax ahlining ishini qilib do'zaxga ketib qoladi. Yana bir odam do'zax ahlining ishini qilib yuradi, Usayrimga o'xshab. Lekin biti oxirida jannat ahlining ishini, jannat ahlining amalini qiladi-da jannatga kirib ketadi, dedilar. Ushbu ma'nodagi hadis boshqa o'rinda ham aytilgan, lekin aynan bu hadisning mana shu joyda aytilishi bizga hadisni tushunishga juda katta yordam beradi.